Bu taqriz mana men bu noutbukni maqtash uchun olinmagan. Chunki men har doim sizlarga rostini aytganni harakat qilaman. Agarda u jam maqtavordi bu noutbukni deb o'ylab qolsangiz, YouTube'da mana shu noutbuk haqida boshqa videolarni ochib, tegida odamlar nima yozayotganini o'qib chiqsangiz bo'ladi. Hammaga yoqqan. Tomog'im yana og'rib qoldi, shuning uchun ovozim ozgina o'zgarib qolgan. Demak, noutbuklar biram ko'p, bitta noutbuk turining 100 xil modeli bor do'konlarda. Shuning uchun oddiy foydalanuvchi noutbuk tanlayotganda nimani tanlashni bilmay noutbuklarning tanlovining ichida cho'kib ketadi. Kimgadir ish uchun uncha qimmat bo'lmagan, lekin ba'zi bir paytlarda o'yinlarini ham tortib tursa yaxshi bo'lar edi degan niyat bilan odamlar mana shu apparatlarni tanlashga tushib ketishadi. Izlanishlaringizni osonlashtirish uchun men sizlarga mana bu Huawei MateBook D15 ni taqdim qilmoqchiman. Ingichka korpus, barmoq izi skaneri, Intel Core i5 ning 10-chi avlodi, klaviatura ichiga bekitilgan kamera, oldindan o'rnatilgan litsenziyalik Windows 10, ixchamgina quvvatlagich, telefon bilan birlashuvchi Echo tizim va yana Sharkfin 2.0, tarjimada Akula suzgichi degan sovutish tizimi. Yo'q, bunaqa emas. Mana noutbuk haqida video qiling deb so'ragan edingiz, mana sizga noutbuk. Xullas, salom. Bu Technoplov, men Sadullo Abdullayevman, Paris. Boshlashimizdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishingizdan chiqmasin. O'zingiz bilasizlar, faqat shu yordamida biz rivojlanishimiz mumkin. Rahmat. Dizayni yaxshi. Qaysi dizaynga o'xshatib yasalgani bilinib turibdi. Shuning uchun menga yoqadigan taraflari bor. 15.6 dyumlik display atrofidagi ramka maksimal darajada ingichkalashtirilgan va korpus metaldan yasalganiga qaramay, noutbuk uncha og'ir emas, taxminan 1.5 kilo atrofida. Lekin afsus, noutbukni ochishingiz uchun uni ikkala qo'lingiz bilan bunday ushlab turishingizga to'g'ri keladi. Bu uni baquvvat mexanizmi deb. Lekin mana shu baquvvat mexanizm deb ekran orqaga ketib qolmaydi, ko'pchilik noutbuklarga o'xshab. Va masalan, agar turib ishlamoqchi bo'lsangiz, noutbukning ochilish burchagi juda ham katta. Aytgancha, displeyni o'zi bu yerda Full HD IPS matritsa va ranglarni yaxshi ko'rsatadi, shuning uchun Photoshop yoki kino ko'rish uchun to'g'ri kelaveradi. Maksimal yorug'ligi esa 250 nit, shuning uchun quyoshning tagida o'tirib buni ishlatish noqulay bo'ladi. Lekin O'zbekistonda shundoq ham hech kim quyoshning tagida ishlab o'tirmaydi. Bu sizga Yevropaning quyoshi emas. Yana bitta afsuslanish mumkin bo'lgan joy, bu yerda ekran sensorlik emas. Lekin bu endi sensorlik bo'lganda oshib tushgan bo'lar edi bu narxga. Narxini esa hozir sal keyinroq aytaman. O'ng tarafida esa barmoq izi skaneri joylashgan. Ishlashi tez, yomon emas. Va bir paytning o'zida yoqish tugmasidagi ham ishlaydi. O'zi boshqa Windows'da ishlaydigan noutbuklarda shunaqa skaner bormi? Men uncha ko'pini ko'rmaganman. Agar bilsangiz, izohlarda yozib keting. Barmoq izi skaneri Windows noutbuklarida juda ham qulay narsa-ku. Shu parolni terib o'tirmaysiz har safar xit bo'lib ketib. Shundoq bosdingiz ochiladi. Lekin klaviaturaga o'tsak, bu yerda tugmalari yumshoq va ishlatish uchun qulay bo'lsa ham, tagida chirog'i yonmaydi. D15 da yonmaydi, lekin kichikroq MateBook D14 da yonadi. Xullas, chirog'i bo'lmagani uchun qorong'ida ishlatish uchun sal qiynalib qolasiz. Bu esa minus. Shu noutbukning yana bitta ajralib turadigan tarafi, kamera bu yerda klaviaturani ichiga bekitilgan. Uni bosib chiqarsangiz bo'ladi va kerak bo'lmaganda yana boshdan bekitib qo'yasiz ichiga. Bu sizni xavfsizligingiz uchun juda ham yaxshi, juda ham yaxshi usul o'ylab topishibdi. Chunki ko'pincha har xil buyuk kuchlar sizni mana shu kamera yordamida siz bilmagan paytingizda ham baribir ko'rib turishligisi mumkin. Yoki hakerlar. Bilmay qolasiz, haligi maykasiz o'tirgan paytingizda shunday videoga olishadi, bo'ldi. Ketdi-ki internetga. Shuning uchun bunaqa narsalardan himoyalanish usuli bitta. Jismoniy ko'rinishda kamerani bekitib qo'y. Ko'pincha odamlar masalan kameraning ustiga bu narsani yopishtirib qo'yishadi. Siz esa shunday klaviaturani chay bosib kirizib qo'ysangiz bo'ladi. Lekin sifati bo'yicha bu yerda faqat 1 megapiksel, shuning uchun undan mo'jizalarni kutmang. Va undan tashqari, u bu onlayn majlis o'tkazayotganingizda, agar u bu narsani yozaman desangiz, kamera pastda joylashgani uchun hamma sizni qo'lingizni katta qilib ko'rishadi ekranda. Siz bilan kompyuter orqali ulangan odamning hissiyotlari taxminan mamnaqi bo'ladi. Yon taraflarda joylashgan portlarni hisoblab chiqsak, bu yerda bitta Type-C quvvatlash uchun, HDMI, mini jack quloqchinlar uchun va ikkita USB 2.0 bilan bitta USB 3.0. Hamma hardlar va fleshkalar qachondan beri 3.0 ga o'tib bo'lgan, lekin ishlab chiqaruvchilar negadir 2.0 ni tiqishtiravorishadi har safar. Va bitta SD karta uchun port bo'lganda ham yaxshi bo'lardi, chunki rasmlar bilan ishlatadigan
odamlar ko'pincha SD kartalarni ishlatishadi. Okay, endi havasim kelgan narsa, bu noutbukda innovatsiyalar ham kiritilgan. Gap Huawei Echo tizimi haqida. Masalan, Huawei telefonni Huawei noutbukiga mudotiq qilsangiz, roziligingizni berishingiz bilan darrov multi oynalar funksiyasi ochiladi. Telefoningizni kompyuterdan boshqarsangiz bo'ladi va agarda telefoningizda bu narsalarni bajarsangiz ham, ular kompyuterda qaytariladi. Masalan, kerakli bo'lgan ma'lumotni tez-tez telefoningizda qidirib olib, keyin esa kerakli joylarini nusxasini kompyuterga shunday kompyuterni o'zidan ko'chirib olsangiz bo'ladi. Yoki rasmlarni ko'chirib olsangiz bo'ladi. Masalan, telefondan kompyuterga va kompyuterdan telefonga. Super qulay. Menga yoqdi. Masalan, boshqa ekran tizimlarda media fayllar unaqa tez o'tmaydi va unaqa qulay o'tmaydi. Undan tashqari, telefoningizda joylashgan media fayllarni kompyuterda to'liq oynada ko'rsangiz bo'ladi. Lekin yomon taraf shuki, faqat Huawei Android telefonlari bilan bu tizim ishlaydi. Lekin buni ham tushunsa bo'ladi, chunki har bir firma o'zining ekran tizimini rivojlantirgani harakat qilyapti. Narxini anchadan beri kutib o'tirgan bo'lsangiz kerak. Xullas, narxi $780 atrofida yuradi. Bu narxga o'yin uchun noutbuk olsa bo'ladi, deydiganlar hozir izohlarda ko'payib ketadi, lekin siz birinchi bo'lib hamma xususiyatlarini inobatga olib, keyin baho bering. Butun kun ishlab, keyin ishdan keyin uyiga kelib, ozgina Counter-Strike o'ynashni yoqtiradiganlar uchun juda ham yomon emas deb hisoblayman. Bu mening shaxsiy fikrim. Endi tasavvur qiling-da, agar o'yin uchun kompyuter olsangiz-da, lekin ishlaydigan odam bo'lsangiz. Bu konferensiyaga, majlisga keldingiz-da, Mamundo katta qanaqadir monstrga o'xshagan kompyuterni ochib o'tiribsiz. Umuman dizayni deb siz butunlay ko'rinishingizni, jiddiyligini yo'qotib qo'yasiz o'shandan keyin. Nima bo'lganda ham baribir fikringizni qoldiringiz izohlida. Endi ichida nima, kuchi qanaqa deb so'rashingiz mumkin. Mana hozir displeyingizda butun ma'lumot chiqib keladi. Endi nima desam bo'ladi? Vidmak 3 kabi yoki Counter-Strike kabi o'yinlarni o'ynamoqchi bo'lsangiz, 30 FPS dan 60 FPS gacha grafikani past sozlamalarga qo'yib bemalol o'ynasangiz bo'ladi. Va undan tashqari kompyuter yoqilishi uchun 9 sekundni oladi. Tez. Hattoki menikidan tezroq tekshirib ko'rdim. Lekin sovutish tizimiga kelsak, bu yerda Shark Fin 2.0 sovutish tizimi o'rnatilgan va bu degani korpusning ichida 10 tarafda atigi bitta cooler o'rnatilgan. Shu deb o'rtacha vazifalarni bajarayotganingizda cooler eshitilib turadi. Lekin xalaqit qilmaydi. Va aytib o'tish kerakki, bu yerda operativ xotirasi 8 GB DDR4. Bu yomon emas, chunki hozirgi kunda hali ham ko'p noutbuklarga DDR3 o'rnatishyapti. Bu yerda esa to'g'ri. O'zining doimiy xotirasi esa bu yerda 512 GB SSD, lekin yana qo'shimchasini o'rnatsangiz bo'ladi, ichida joy bor. Batareyasiga kelsak, kompyuter bilan birgalikda 65 vatlik quvvatlarga chiqadi va u 1 soat ichida kompyuterni 60% gacha to'ldirib berishi mumkin. To'liq quvvatda esa kompyuterni 5 soat ishlab berishiga yetadi. O'yin o'ynamasangiz boshqa ishlarni qilsangiz. Quvvatlagichi esa Type-C bo'lgani uchun undan darrov telefonni ham quvvatlab qo'ysangiz bo'ladi. Agarda Type-C bo'lsa. Yaxshi taraf shuki, quvvatlagichi ixchamgina, shuning uchun ko'p joy olmaydi va masalan, telefon uchun alohida, kompyuter uchun alohida zaryadkani ko'tarib yurishga to'g'ri kelmaydi. Faqat dinamiklari uncha zo'r emas, shuning uchun agar kino ko'rmoqchi bo'lsangiz, quloqchinlarni ulab qo'ying, ma'qulroq bo'ladi. Xullas, menga yoqdi. Ofis uchun ma'qul. Reklamaga to'lashganmi? Ha, albatta, lekin reklamaga to'lashmaganda ham baribir fikrim o'zgarmagan bo'lar edi. Lekin agarda sizni fikringiz bu videodan keyin boshqacha bo'lgan bo'lsa, albatta izohlarda yozib keting. Kutaman. Siz Technoplov kanalida edingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. А он нормально? Специально так низко. Держись типа и не так. Бля, другой стул уже. Борис Кощей-Торпкоид. Давай еще раз вздрогни. Кингадр. Шарк-фин. Шарк-фин. Да, шарк-фин. Ну, чуки. Сейчас хотите, поможете лизать? Qaruvchilar negadir kinoli tiqitish tiqitish tiqitish. 1, 2, 3. Endi boshqa Ага, сейчас. Охуенно.